So'nggi qo'ng'iroq tadbirlardan yana biri Yangiyo'l tumanidagi 10-umumta'lim maktabida bo'lib o'tdi. Dastur avvalda davlatimiz madhiyasi yangragach, shahar xalq ta'lim mudiri joriy o'quv yilida tumandagi xalq ta'lim sohasida erishilayotgan yutuqlarga to'xtaldi. Mustaqil hayot ostonasiga qadam qo'yayotgan yigit-qizlarga kelgusi o'qish va ishlarda omad tiladi. Bugungi kunda Yangiyo'l shahar 10-umumta'lim maktabimizni 148 nafar bitiruvchiga oq yo'ltilar ekanmiz. Shulardan 2 nafar o'quvchimiz British Management oliy ta'limining 30 millionlik grantiga sazovor bo'ldi. Shu bilan birgalikda bitta o'quvchimiz muddatidan oldin talaba bo'lish baxtiga muyassar bo'ldi. Biz bugun barcha bitiruvchilarimizga oq yo'ltilar ekanmiz, shunday so'zlarni aytib qolamiz. Maktab darsi tugasa mudom, hayot darsi etadi davom. Hozirda bizga prezidentimiz tomonidan berilgan tabrik so'zi eshitildi va bizga keng ko'lamda qilingan imkoniyatlardan bilib oldik va prezidentimizning ishonchini oqlashga harakat qilamiz. Bitirayotgan butun O'zbekiston bitiruvchilarini, yoshlarini tabriklab qolaman. Shuningdek, davlatimiz rahbarining bitiruvchilarga yo'llagan tabrigi o'qib eshitildi. Unda ta'kidlangan fikrlar yoshlarga yaratilgan va kelajakda beriladigan yangi imkoniyatlarni katta hayot ostonasidagi o'quvchilarga g'ayrat va shijoat bag'ishladi. Yakunda faol o'quvchi hamda pedagoglar taqdirlanib, so'nggi qo'ng'iroq jarang sochdi.